Hop, mana Samarqand Moshin bozoridan Hyundai Sanat avtomobili 2020 yildan Tyomni Sinidan ko'rishni boshlaymiz. Mana hozir kapotlarni ochib, sizlar uchun ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kapotlarni ochib oldik. Bu 204 atmosferli motor, to'g'rimi aka? Benzin tanlamaydi degani. Mana shunaqa motorda bu avtomobilimiz. 205 mi? 205 ekan. Ya yo'q, 205. Atmosferli motorda avtomobilimiz, benzinda. Yaxshi. Kraskalar qaydagi? Kraska yo'q. Kraskalar yo'q, top-toza avtomobilimiz. Shinalarni ko'rsatamiz sizlarga. Shinalarimiz holati alohida, mana faralarimdan ko'rinishi yaxshi. Kraskalar yo'q bo'lsa, sirozi saloniga o'tib ketaveramiz bu avtomobilda. Mana bismillah salonlarga yetib o'tamiz. Bunday kojinli bar ko'ramiz. Mana yopilish mumkin emas. Probegi 28 ming deb yurgan ekan, xudo bilamiz. Bu kishi bilan turmadim. 28 ming deb yurgan avtomobilimiz. Hop akajon. Yaxshi. Orqada tonirovkalar mana o'tib beramiz. Narxi qancha? 35 ming dollar deyilyapti, mana. Narxi. Telefon raqamlaringiz? 97 926 55 88 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Barter variant ham bo'ladimi? Bo'ldi, barterga ham bemalol telefon qilasizlar. Javob. Ketdik. Cobalt 2019 4-chi pokoleniya metallari bilan birgalikda yangi avtomobilni ko'rsatib boshladik sizlar uchun. Ko'pchilik Cobalt so'ragan uchun gentlerlar orasidan hammani qo'yib yuborishga ahd qildik mana. 4-chi pokoleniya metan ABS tormozlik. 4-chi pozitsiya Cobalt o'zi ham. 2 mi bu? 2 euro. Mexanik korobka. Mana shinalarimiz holatlari zo'r. Bu yaxshi. Qani? Mana yon tomoni. Saloniga o'tamiz. Bilasizlar, super salon. Bo'lik. Jihol qilasizlar. 52 ming ta yurgan avtomobilimiz. Magnitofon bor asosiz. 52 ming ta yurdimi? 52 aka. 52 ming ta halol yurgan avtomobil deyilyapti. Kraskalar top toza. Orqani ochamiz. Mana metan. 65 talimi, nechta talik bu? 80 talimi? 80. 80 talik, 90 talik deyilyapti va mana taglari. Yaxshi. Avtomobil narxi qancha aka? Narxi 1860, muxlislarga telefon qilib 200 deb beramiz akajon. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana. Eshitdinglarmi? Narxi 1800 dollar deyilyapti. Las Vegas kanalidan podpischilar telefon qilsa 200-300 o'tib beramiz deyilyapti. Telefon raqamlaringiz? 529 34 14 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Gap yo'q aka. Samarqand shahri? Xo'p, Samarqand shahrida avtomobil, avtokreditga ham chiqarilaveradi. Gap yo'q aka. Xo'p, Samarqand Moshin bozoridan ko'pchilik so'rashadi inomarka narxlari. Mana sizlar uchun inomarka. Endi borini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Yil necha aka buni? 2001 yil Mers 200 a bu. Mers qanaqa model bu? 2 Zaychik. Mers 2 Zaychik deyilgan model ekan. Motorlari qanaqa aka buni? 111 motor, kompressor. Aha, 111 motor kompressorlik deyilyapti.
Yaxşı. Rul hamması. Aha. Elektronik. Zedinka. Zedinka podgolovnik. Rul hamması elektronik. 2 avtomobilimizdir. Yaxşı. Şinalarımızga e'tibor beramiz. 15'lik diski balon holatlari zo'r. Mersi o'zini Zavodskoy ya bu. Yaxşı. Zavodskoy diski balon. Bemo tepa pas. Aha, mana rullarimiz polni tepaga pastga bo'ladi deyilyapti. Bitta ko'rsatasizmi? Mhm. Yaxshi. Mana tablo. Vot. Ha, mana. Bu yerdan ko'rsak, aha. Mana. Ko'rasizlarmi? Tepaga pastga, bu yoqqa. Bu yoqqa ham qimillar ekan. Yaxshi. Mana bu yoqdan, ha. Aha. Ha, mana. Mana sedinamiz. Padgalonik qarang. Padgalonik. Boshdiki. Da. Voh, dahshat. Mana shu yoqdan boshqaruv ekan xullas. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana avtomobilimiz. Xo'p. Mana tablomiz holati. Mana bu yog'i va bar. Avtomat korobkadagi avtomobilimiz, mana oynalarimiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Tezligi 260 gacha ekan, ha? Yaxshi. Bu nimada o'zi? Mashinamiz benzindami? Avtomobilimiz benzinda. Labay. Bo'ldi. Mana bu holatlarni ko'rib oldik. Gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobil benzinda. O'zi avtomobil kraska bo'lgan joylari bormi? Toza. Ey, gap bo'lishi mumkin emas. Orqalarini ham ochib ko'rsatamiz. Balon doğru. Tashlab balon tashlab. Ha. Shunarli. Mana. Polni, ha? Polni. Mana polni avzor. Gap bo'lishi mumkin emas, aka. O'zingiz bloger bo'lishingiz kerak ekanda, gap bo'lishi mumkin emas, aka. Aka, narxiga to'xtalaylik, narxiga. Narxi 11 ming so'rayapmiz. Narxi 11 ming dollar deyilyapti. Kobaltga, Gentraga, Sparkga bar. Kobalt, Spark, Gentraga kelishilaveradi barterga. 287.40. 290 nechilik? 94lik, 287.40 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Qayerda mashina bu? Navoiy. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, mayli. Sog' bo'ling, savdo o'zingizdasin. Abi yuziga nechta yeydi? Rasxodlarni. 7-8-ta. Bo'ldi. 7-8-ta. Ketdik. Samarqand Moshin bozoridan Mercedes narxlari davom etyapti. Mana 90-yil Mercedes sizlar uchun ko'rsatyapmiz. 100 nechchi model bu? 124-chi model. 102 motor. 102 motor benzinda. Xarajati, rasxodi qanday buni? 100 ga 12 ta yeydi. 100 ga 12 ta yeydi. Xarajat kattaroq ekan, ha? Bo'z benzindami, metan qo'ymagansizmi? Qo'ysa bo'larmi-ka, yo'qmi aka? Qo'ysa bo'ladi-da bemalol. Yaxshi. Kraskalarimiz qanday? Kraska chaqa puqasi uchun sepilgan, udari yo'q. Aha, udari yo'q, chaqa puqasi uchun sepilgan deyilyapti. Xo'p, shinalarimizga e'tibor beradigan bo'lsak, 16'lik diski balonimiz holatlari juda ham yaxshi holatda. Mana lyuklarimiz bor ekan. Avtomobilda e'tibor beringlar, lyuklarimiz bor ekan. Mana yon tomondan mana sizlar uchun qaranglar, polni ko'rsatdik. Mana bo'ldi. Xo'p, endi ichiga o'taylik. Ichi. Mana ichki holati ko'rinishi, bu yoqlari prostoy ekan, bu avtomobilimiz. Polik rezin chexollarimiz bor ekan asosiysi. Xo'p, qani bismillah olib o'tirib oladigan bo'lsak, mana tezligimiz 220 gacha. Mana bu yog'i bar, magnetofon. Bu mexanik korobkami? Mexanik korobka. Amortizatorlari yangi deb aytyaptilar. Bu rullari mexanikami aka? Gidravlik, ha? Rullar gidravlik. Rahmat sizga. Xo'p. Mana eshiklar yopilishi yaxshi, dahshat o'g'ib ketib yopilar ekan. Mana orqa holati avtomobilimizni. Taglarini ham ko'rsatdik, ha? Xabaroy polni qilingan, amortizatorlari yangi, salnik, manlik, faqat mini bevushka. Yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Nima xarajati bor aka mashinada? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Gaz pas qo'yaman demasa. Faqat gaz pas qo'yaman demasangiz. Magnetofon qo'yaman demasangiz. Shu qo'yaman demasangiz. Endi Gentrada ham yo'q, bunda ham yo'q. Nima farqi bor aka? Yo, bunda bor, chala. Ha. Gap yo'q aka, narxi qancha ekan? 5000.
Narxi 5000 dollar deyilyapti. Yana kelishtirib ham beriladi, ha? Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon qilsa kelishamiz. Variant yo'q, barter. Barter mumkin, variant yo'q. Variant yo'q, barter mumkin deyilyapti. Gap yo'q. Telefon raqamlaringiz 97lik 926 0512 raqamiga qo'ng'iroq qila olasizlar. Gap yo'q, aka. Sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsin. Qayerda mashina bu? Samarqand shahri. Bo'ldi, aka. Mana Mana şu Mercedes avtomobili. Davom etamiz Samarqand Moshin bozoridan inomarka narxlari. Daewoo Spiro avtomobilimiz. Yil necha bu? 97-yil avtomobilimiz mana. Qaranglar, mordasi sal boshqacha ekan o'zimiz avtomobillarga. O'xshab ham ketadi qandaydir. Xo'p, salonlarni ham bitta ko'rsatamiz. Bitta kapotlarni ochib ko'rsak bo'ladimi? Nima da benzindami aka mashina? Propan benzin. Propanmi? O, malades mana. Tayyor gazlar qo'yilgan, propan qo'yilgan avtomobilimizga. Qani, faralarini qaranglar buni, dahshat. Ye, gap yo'q. Nexia aka bu ham. Bunday o'ylab qarasa, 2 motor. Ha, 2 mi bu? Gap yo'q. 2 motor. Tramplerga kompyuter qo'yilgan. Aha, tramplar o'rniga kompyuter qo'yilgan propanlarimiz bor. Yangi propan. Rullarimiz gidravlik ham bunda ham. Ye, gap yo'q. Shuni ochganda o'zi qandaydir Nexia odam esiga tushar ekan-da bu avtomobilda. Bunaqa signal. Gap yo'q. Salon qismiga o'taylik. Bu polni krashin-da? Polni asujit qilingan avtomobilimiz. Yaxshi. Mana yon tomonlarimiz. Polni. Qani bitta salonni ochamiz endi. Voy, salonni qaranglar. Приятный салончи. Polni elektronni. Xo'p, polik. Rezin jihozlar bor. Bitta shuna o'tirib olsak 220 gacha mana tezligimiz. Xo'p, bu yog'i. Apeda qismlari mana o'yinalarimiz. Mexanik robka. Kondisionerlari ham bormi? Hozir issiqqina ekan-a? Gap yo'q, kondisionerlari bor ekan yaxta. Super. Gap bo'lishi mumkin emas. Men xuddi Nexia narxasi-ku. Gap yo'q. Zapchaslari polni topiladi-a buni aka? Любой zapchasi. Gap yo'q. Qani bitta orqalarini ham ochaylik. Любой zapchasi bor deyilyapti. Yo'q, bu orqa bu yoqda. Bagaj. Qo'llar yaxlab ketdi. Bugun shota sovuqroq bo'lyapti. Mana Hinkuk zapaska balonimiz. Tanglarni ham ochsam ochilmaydi. Ha, mana. Mana taglari biroz chirib ketganmi deb so'raydi-ku ko'pchilik. Shuning uchun ko'rsatdim. Tabletka propanlarimiz bor ekan-a, aka. Yo'q, gap yo'q. Aka, narxi qancha bo'ladi endi buni? Narxi 58 million deb biz kelishtirib beramiz. Narxi 58 million deyilyapti ekan. Kelishtirib beriladi. Variant Vico barterga qanday bo'ladi? Yo'q, variant yo'q. Yo'q-a, faqat naqd pul-a. Telefon raqamlaringiz 91lik 531 7101 7101. O'zi bozor qancha qilyapti buni? Bozor aka 50 deyapti. Bozor 50 deyapti. 50 dan balandroq, 58 dan pastroq qilib beriladi-a? Ha, gapingiz aka. Bo'ldi. Qayerda mashina bu? Samarqandmi? Samarqand shahrida. Yaxshi. Mana Samarqand Moshin bozoridan Mercedes 140 S600, ya'ni S600 modelini sizlar uchun ko'rsatib boshladik metalka svetdan. Avtomobil yil necha aka? 96-yil mana Mercedes avtomobili. Hozir nimada benzindami bu? Gazda. Gaz, metan, propan, propanda. Yaxshi. Bitta kapotlarni ham ochib ko'rsaydik. Qani motor qismlarini hozir ochib ko'rsatamiz. Judayam sovuq bugun Samarqand Moshin bozori. Qani? Hop. Mana bismillah. Ye, gap bo'lishi mumkin emas. 104 motor. 104 motor mana. Propanlarimiz bor ekan mana. 114 a? Ha, 114 ekan bu. Yaxshi. Bu rasxodi qanday aka? Rasxod normal. Ha, nechta? 12 benzin yedi. 10 gaz bilan 70 ta yurdi. Gap yo'q. 100 ga 12 ta litr benzin yerkan, 7 ta gaz bilan 100 km yuradi. 10 ta gaz bilan? Ha, 10 ta gaz bilan 60 km yuradi. Sharish. Tushunarli. Propan 10 ta gaz bilan 60 km yuradi. Yaxshi. Aka, kraskalari qanday ekan?
Pol nasıl bugün avtomobilimiz. Kulübana şinalarımız. Onlardanı kuru olduk. Aha, ben salonunu kurtardık. Ben avtomobilimizde lüklarımızı borarken. Bula uz zavod skoy. Şumka buladı, bilasizlar menimcha. Mana salonimiz. Mercedes-Benz, Benz yozularımız o'zini o'rnida turibdi. Va salon. Polik Reason chexollarimiz bor. Salon issiqini. Xo'p, mana bitta o'tirib olib ko'rsatdim sizlarga. Bemalol. 260 gacha tezligimiz, qaranglar, maksimal. Avtomat korobkada avtomobilimiz, bu yerda polik multimedia, magnitofon. Ve mana tarpeda kısımları video registrator. Ne video registrator kameralarımız bor. Super. Lüklarımız mana holatda. Ya buluşu mümkün olmaz. Hop, şimdi en kızığı orkanı kanak kovacırken biz. Nasıl lan biz elayt ile kamette yoz ile. Ya yok. Orkanı mı to kanı otsay bulan ki? Kanak kes. Ha o'zi de. Uf, deyişiklar yapılışı da aşağıda yani mazak ile ben doğursam avtomobillerde. Hop, knopkasını top. Şunu uzun bozsak açılar mı iken? Hani? Hani açılar da ki? Bana uzun boz kireyim. Prosta bos kütars kereği ya, ben bos yatıp var. Gel buluşum mümkün ama sana propan balonlarımız. Ve bana tagları. Polat'ın hem kursak bula da mıydı taglar? Vay. Baktıra kurulmuş. Buldum hadi. Çıkamak lazım. Ha ha ha, bana bana bana. Yakşı. Udarı yok. Udarları yok. Şunarlı. Hake narkı kançıyken? Narxi 7.5 dolar deyil yaptı. Geliştirip verildi. Variant Vico, Barter. Fakat nakit bölge. Telefon rakamlarız. Aha, hop. Bana. 97'lik. 223. 93. 39 rakamı. Qo'ng'iroq qilasiz, mana shu avtomobilga qiziqqanlar. Yek ya bu, bana harit. Şun cadam. Ama şu oda harimiz. Bana haftan bildi. Geyle o zaman. Ha tamam, naylantır kursaması da gel. Hani? Ben ama gel bunca alayım odam kop. Ama gel aynen şu haftan belli. Gettik. Ake yıl neçiyken bunu? 85 mi? Buna 85. yıl avtomobil eken kurtturganımızda eken. Şinaları giydi ol beramız. Neç burada yaptık ya? Marik. Neç burada yapsak ya? 4200 eken. Yılın neçi? 85. 85. yılın artık 4200 olur değil yapmış. Jiguli avtomobilimiz. Ha, motorlar kanak eken ki bunun? Kraskalar polni salonni ko'rsatdik.
Kiremez. Okey. Bana bana şu avtomobil. Dur durganız değil. Çünkü oradan bu ura vurdu. YouTube mu? YouTube bakın. Gözop bir gemşi yürüdü. Şimdi müziği utamız. Ana boşladık. Gel mi hoşum? Kanaka motora gel mi? Kanaka motora gel mi? Ye gel. Kriyola deyin, safarın hoşuna sizdeyin. Ha? Safarın hoşuna sizdeyin, kriyola deyin. Motor, arıyla motor. Kimden mi? Kimden mi? Priora da yaptı, ne ta? Başka ne var ki? Gel, yok gel, yok. Bu sizden mi geldi hocam? Yıl neçi bunun? Yılı 83 ake. 83? Evet. 83 yıl. Motor kana kake? 16 kuruyor. Telefon rakamla narkı? Narkı 2000, telefon nömer 94'lik 001-0006. Ye geldi o. Kolla ke telefon kılışan o da olur. Kan nömeri? Burada 52. Aukso nomerde. Yüzge kaçı vakti çıkardı? Yüzge oldu lan. Akele 2, 1'de 50, 2'de yüzge çıkardı. 3 kola 850'de çıkardı. Ye geldi, geldi. Sıkkı buldum lan. 50 içecek. Yılı 80'de. Geldi. Hop. Hemen yüzge. Avalan bora. Assalamu aleyküm. Hazır bana. Allah tomonidan bergan talant bilan sizlarni bir namoyish qilib ko'rsatamiz. Mana assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Telefondan eshitib o'rganganman, birdan kuzuncha aytib beraman. Aha. Boshladik. Kel endi Jabroil. Erishmas borgin. Bunda mehmon bo'lgan. Resulullah geldir. Mezal bezir güzeli, şemse zoha yüzeli, belçe teşir sezili. Resulullah geldir. Şemaller gebar beytken seyretşini koysam, bir adamlı kılmasam, Resulullah gelidir. Deryalar gəhəm meydkən, məvcürüşini koysam, aldı da sakal dursam, Resulullah geldir.
Maliklerge bara beytgün Dozak eşigin yapsam Yıllerige göz dönsam Resulullah keyledir Gılmallerge hem beytgün Cennet eşigin yapsam Başlarige nur saçsın Resulullah keyledir Azrailge hem meytgen Can alışın kıysın Hizmette mutlum dursun Resulullah keyledir Bu meqam gebarim İğle beyti Cebrail Bundan olsam ya Resul Kanaatlerim püyedir Kıyamet gün bulgende İğeler berçe bende Resulullah kilgende ümmetlerin kilidir Resulullah kilgende meşret kuli kilidir Maşallah, maşallah, katta rahmat sizge, Allah razı olsun Aman bileyim. Rahmat.